Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz siz bilan fe'l mavzusining davomi sifatida bo'lishli-bo'lishsiz fe'llar, ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmalari hamda fe'lning vazifa shakllari mavzulari bilan tanishib chiqamiz. O'zbek adabiy tilida fe'l so'z turkumi harakatning sodir bo'lishi yoki sodir bo'lmasligiga ko'ra ikkiga bo'linadi. Bo'lishli fe'llar, bo'lishsiz fe'llar. Bo'lishli fe'llarimiz atamasidan anglashilib turibdiki, harakat va hodisa sodir bo'ladi. Ya'ni ko'rmoq, aytmoq, kuzatmoq. Bo'lishsiz fe'llarimizda esa harakat va hodisa sodir bo'lmaydi va bu harakat va hodisaning sodir bo'lmasligini ifodalovchi maxsus qo'shimchalarimiz mavjud. Ya'ni ma, uning variantlari sifatida may, mayin, mas, maslik. Yoki bo'lmasa xuddi shunaqa bo'lishsizlik ma'nosini ifodalovchi yo'q emas so'zlari. Endi o'quvchiga shu o'rinda bir narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchimiz. Ya'ni agar testlarda o'zbek adabiy tilida nechta bo'lishsizlik shakli bor degan savolni uchratadigan bo'lsalar, ular faqat ma shaklini olishlari lozim. Sababi yo'q va emas so'zlari bular maxsus bo'lishsizlik shakllari bo'lmasdan, balki bo'lishsizlik ma'nosini ifodalovchi so'zlar sanaladi. Endi e'tiborimizni bo'lishsizlik ma'nosini ifodalovchi ushbu shakllarning o'zaro farqli tomonlariga qaratsak, ma emas, yo'q so'zlari garchan bo'lishsizlik ma'nosini ifodalasa-da, ammo bular mazmunan bir-biridan farqlanadi. Ya'ni ma orqali amalga oshirilgan harakatning bo'lishsizlik shakli qat'iy inkorni ifodalaydi. Masalan, yodlama, sanama. Xuddi shunday fe'l orqali bo'lishsizlik ma'nosini beradigan emas va yo'qcha. Emas yoki yo'q so'zlariga shaxson qo'shimchalar quyidagi tarzda qo'shiladi. Emas orqali agar bo'lishsizlik ma'nosi ifodalansa, shaxson qo'shimchasi emas so'zidan keyin qo'shiladi. Masalan, borgan emasman, borgan emassan tarzida. Yo'q so'zi orqali amalga oshirilayotgan bo'lishsizlik ma'nosida esa shaxson qo'shimchalar yo'q so'zidan oldin, ya'ni borganim yo'q, borganing yo'q, borgani yo'q tarzida. Ba'zi bir shevalarda esa yo'q so'zidan keyin ham qo'shilishi mumkin. Masalan, borgan yo'qman, borgan yo'qsan singari. Endi e'tiborimizni ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmasiga qaratamiz. O'zbek adabiy tilida shunday fe'llarimiz borki, maxsus vaziyatda, jarayonlarda o'zining mustaqil ma'nosini yo'qotib, o'zidan oldingi fe'lga turli xil ma'nolarni ifodalash uchun qo'llaniladi. Bunday qo'shiluvni biz ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmasi yoki qisqaroq qilib aytadigan bo'lsa KFSQ atamasi bilan beramiz. Xo'sh, ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmasi bu nima? Bunday so'z qo'shilmalarida doimo ikki xil fe'l mavjud bo'ladi. Birinchisi yetakchi fe'l, ikkinchisi esa ko'makchi fe'l. Asosiy harakat ma'nosi yetakchi fe'l orqali ifodalanadi. Ko'makchi fe'l esa unga turli xil ma'nolarni yuklaydi. Masalan, o'qib qo'ymoq, o'qib yubormoq, o'qiy olmoq kabi bir ikkovlarda asosiy harakat o'qimoq orqali yuzaga chiqyapti. Qo'ymoq, olmoq va hokazo kabi fe'llar bir ikkovda esa ikkinchi tarkibiy qism sifatida e'tirof etiladigan ko'makchi fe'llar o'z ma'nosini yo'qotgan. Demak, ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmasida ko'makchi fe'l yetakchi fe'lga qo'shilgan holda unga asosiy ikki xil ma'noni yuklaydi. Birinchisi harakatning bosqichi, ikkinchisi esa harakat va holatning tarzi. Harakat bosqichini ifodalayotgan ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmasi ham o'z ichida uchga bo'linadi. Ya'ni harakatning bosqichi sifatida harakat boshlanadi, harakat davom etadi, davomiylikni ifodalaydi va harakat tugallanadi, ya'ni tugallanish ma'nosini yuzaga chiqaradi. Demak, harakatning bosqichi sifatida boshlanish ma'nosini faqat o'zbek adabiy tilida boshlamoq fe'ligina berishi mumkin. Harakatning davomiyligini ifodalaydigan o'tirmoq, turmoq, yurmoq, yotmoq fe'llari, demak, aynan shu ma'no uchun xoslangan. Tugallanganlik ma'nosini ifodalaydigan chiqmoq fe'limiz mavjud. Buni misollarda ko'ramiz. Masalan, agar o'qimoq fe'li yetakchi fe'l vazifasini bajarsa, unga qo'shilgan holatda harakatning boshlanish ma'nosini ifodalaydigan boshlamoq, ya'ni o'qiy boshlamoq. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, o'qiy boshlamoq ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasida asosiy harakat o'qimoqqa qaratilgan. Boshlamoq esa unga aksincha o'qish jarayonining boshlanishi degan ma'noni yuklagan. Yoki bo'lmasa,
Davomiylik ma'nosini ifodalaydigan quyidagi to'rtala fe'l yetakchi fe'lga qo'shilgan holda shu harakatni, ya'ni o'qimoq harakatining davomiy degan ma'nosini ifodalaydi. Masalan, o'qib turmoq, o'qib o'tirmoq, o'qib yurmoq, o'qib yotmoq tarzida. O'zbek adabiy tilida o'tirmoq, turmoq, yurmoq, yotmoq fe'llarining o'zining mustaqil ma'nosi bor. Masalan, shu yerda o'tir. O'rningdan tur. Shunday yur. Chalqancha yot kabi birikuvlarda bu fe'llarimiz o'zining ma'nosida qo'llanadi. Ammo o'qib o'tirmoq birikuvda o'tirmoq so'zi o'zining ma'nosida emas, aksincha o'qimoq harakatining davomiy degan ma'nosini hosil qiladi. Yoki bo'lmasa yurmoq fe'li ham xuddi shunaqa, ya'ni o'qib yurmoq. Demak, o'qimoq harakati davomiy tarzda ifodalanayotganini bildiradi. Tugallanish ma'nosini ifodalaydigan chiqmoq fe'li ham ko'makchi fe'l vazifasini bajarganda o'qib chiqmoq ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasini hosil qiladi. Bunday holatlarda chiqmoq fe'li o'zining ma'nosida emas, ya'ni uydan chiqmoq birikuvdagi ma'noni ifodalamaydi. Aksincha, o'qib chiqmoq birikuvda ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasdi, o'qimoq harakatining tugallanganligi ma'nosini ifodalaydi. Demak, harakatning bosqichini ifodalaydigan quyidagi fe'llarimiz hammasi o'zining ichida mana shunday ma'noli guruhlarga bo'linadi. Aytish joizki, yetakchi fe'l ko'makchi fe'lga doimo ravishdoshning a, e, i, b qo'shimchalari orqali bog'lanadi. Bulardan faqat harakatning boshlanishini ifodalaydigan boshlamoq fe'li b, i qo'shimchasi bilan emas, doimo a yoki e qo'shimchalari bilan yetakchi fe'lga bog'lana oladi. Ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasda ko'makchi fe'lining yetakchi fe'lga qo'shadigan ikkinchi ma'nosi harakat yoki holatning tarzi. Harakat va holatning tarzini ifodalaydigan ikki xil maxsus guruhimiz bor. Birinchisi, harakat va holatni amalga oshirishda imkoni mavjudligini ifodalaydi. Bunday fe'l olmoq fe'lidir. Harakat va holatning tez va oson sodir bo'lganligini ifodalaydigan ko'makchi fe'limiz esa yubormoq, qo'ymoq, tashlamoq fe'llari. Misollarda ko'ramiz. Masalan, o'qiy olmoq, o'qimoq harakatiga imkoniyati mavjud ekanlik ma'nosini bildiradi. Yoki o'qib yubormoq, o'qib qo'ymoq, o'qib tashlamoq singari. Demak, ko'rinadiki, bu fe'llarimiz harakat va holatning imkon mavjudligini yoki tez va oson sodir bo'lganligini ifodalaydi. Ko'makchi fe'li so'z qo'shilmalarimizda yetakchi fe'l o'z navbatida fe'l plus fe'l qolipidan chiqadigan qo'shma fe'l bilan ifodalanishi mumkin. Masalan, sotib olib qo'ymoq. Yoki ot plus fe'l qolipidan chiqadigan hazm qilib tashlamoq birikuvlarini hosil qilishi mumkin. Yoki ko'makchi fe'li so'z qo'shilmalarimizda ko'makchi fe'lning o'zi ikki va undan ortiq tarzi yetakchi fe'lga birikishi mumkin. Masalan, aytib, berib, tura qol. Ushbu ko'makchi fe'li so'z qo'shilmalarimizda aytmoq bu asosiy yetakchi fe'l hisoblanadi. Berib, tura, qol fe'llari esa uchta ko'makchi fe'l vazifasini o'taydi. O'zbek adabiy tilida faqat ko'makchi fe'l vazifasini bajaradigan fe'llarimiz mavjud emas. Bunday fe'llar vaqtincha yetakchi fe'lga qo'shilgan holda yuqorida ko'rsatilgan ma'nolarni ifodalaydi. Demak, xulosa sifatida shuni aytishimiz kerakki, ko'makchi fe'li so'z qo'shilmalarida asosiy harakat yetakchi fe'l orqali amalga oshar ekan. Ko'makchi fe'llar esa unga qo'shimcha tarzda ma'no yuklaydi. O'zbek adabiy tilida doimo ko'makchi fe'l vazifasini bajaradigan birorta fe'l mavjud emas. Aksincha, ular vaqtincha o'z o'rni bilan yetakchi fe'llarga qo'shilgan holatda ko'makchi fe'l vazifasini bajarishi mumkin. Ma'lumki, o'zbek adabiy tilida fe'l so'z turkumi asosan kesim vazifasini bajaradi. Ammo fe'lning shunday shakllari borki, nafaqat kesim vazifasini, balki ega, aniqlovchi, to'ldiruvchi hol vazifalarini bajarishga ham xoslaydi. Shu sababli ham o'zbek adabiy tilida fe'lning vazifa shakllari degan maxsus mavzu va unga doir bo'lgan ma'lumotlar mavjud. Demak, fe'lning vazifa shakllari hozirgi o'zbek adabiy tilida 4 ta guruhga bo'linadi. Birinchisi, sof fe'l. Sof fe'l bu shunday fe'lki, tarkibida zamon, mayl, shaxson yoki ularning ma'nosi ifodalanishi lozim. Masalan, o'qidim, bordim, ko'r, yur kabi. Bunday fe'llarning sof fe'l deyilishiga sabab bu fe'llar gapda kesimlik shakllari, ya'ni zamon, mayl, shaxson yoki ularning ma'nosini ifodalagan yoki shakllangan holda kesim vazifasini bajaradi.
Bundan tashqari, fe'lning vazifa shakllaridan harakat nomi, sifatdosh hamda ravishdosh shakllari mavjudki, bu vazifa shakllari har qaysi o'zining alohida xususiyatlariga ega. Masalan, harakat nomi. Harakat nomi atamasidan ma'lumki, bu harakat va nom so'zlaridan iborat. Ya'ni, harakat nomi fe'lni otga xoslaydigan shakli. Ya'ni, harakatning nomini ifodalaydi. Harakat nomi o'zining tarkibida uv, v, sh, ish, moq yoki uning eskirgan tarixiy shakli hisoblangan mak grammatik ko'rsatkichlari bilan ifodalanadi. Masalan, bormoq, boruv, ko'rmoq, ko'ruv, ko'rmak, bilmak, demak kabi. Harakat nomining v, u qo'shimchasi fe'l asosiga, ya'ni i yoki a unlisi bilan tugagan fe'l asoslariga qo'shilganda bir tor unlini ikkinchi tor unliga yoki bo'lmasa bir keng unlini ikkinchi keng unliga aylantirish xususiyatiga ega. Masalan, o'qi fe'li i unlisi bilan tugamoqda va unga v qo'shimchasi qo'shilganda i unlisini u unlisiga aylantiradi. Yoki bura fe'li v qo'shimchasi ta'sirida asosdagi a tovushi o tovushiga o'tadi. Yoki mak qo'shimchasiga egalik qo'shimchalari yoki mak qo'shimchasiga egalik qo'shimchalari qo'shilganda bir jarayinsiz undosh boshqa jarayinli undoshga aylanadi. Masalan, k undoshi gg, q undoshi gg. Masalan, o'qimoq so'ziga egalik qo'shimchalardan birinchi shaxs birlik qo'shilsa, o'qimog'im bo'ladi. Ya'ni qo'shimcha tarkibidagi q undoshi g undoshiga aylanadi. Yoki mak qo'shimchasiga, masalan, demak so'ziga egalik qo'shimchalardan birortasi qo'shiladigan bo'lsa, demak, demaging yoki yemak, yemaging tarzida o'zgaradi. Harakat nomi bu fe'lni otga xoslovchi shakli hisoblangani sababli ham u otlar singari egalik, kelishik, ko'plik qo'shimchalarini bemalol ola oladi. Masalan, o'qishni, o'qishim, o'qishlar kabi. Harakat nomining to'rtala shakli uchun ham fe'lning bo'lishsizlik shakli maslik ishlatiladi. Masalan, bormoq, bormaslik, aytmoq, aytmaslik singari. Harakat nomi otlar singari gapda barcha vazifalarni bajaradi. Ya'ni sintaktik jihatdan ega, kesim, to'ldiruvchi, aniqlovchi hol vazifalarini bajarishi mumkin. Ikkinchi fe'lning vazifa shaklidan biri hisoblangan sifatdosh. Sifatdosh demak sifat so'z turkumiga xoslaydigan fe'lning shakli hisoblanadi. Ammo sifatdosh bilan sifatning farqi bor. Chunki sifatdosh hosil qilingan paytning o'zidayoq belgi ma'nosini ifodalaydi. Masalan, jo'shqin. Jo'shqin so'zi jo'shmoq harakatiga qin sifat yasovchi qo'shimchani qo'shilgan holatda hosil qilingan. Ammo jo'shar, jo'shadigan yoki jo'shajak, jo'shgusi kabi sifatdoshlarni hosil qilgan holatida butunlay boshqa xil ma'noni ifodalaydi. Sifat hamda sifatdosh garchi ikkalasi ham belgini ifodalasa-da, ammo bir-biridan farqlanadi. Ya'ni sifat so'z turkumi belgining turg'un ifodasini bildirsa, sifatdosh esa o'zgaradigan belgisini ifodalaydi. Masalan, jo'shqin daryo desak, daryoning jo'shqinligini ifodalaydi va qanday degan so'roqqa javob bo'ladi. Jo'shadigan daryo yoki oqar daryo deydigan bo'lsak, birinchidan qaysi degan so'roqqa javob bo'ladi sifatdosh va oqar daryoni oqqan daryo, oqayotgan daryo singari bemalol o'zgartirishimiz mumkin. Demak, sifatdoshda belgi beqaror, ya'ni doimiy bo'lmasa, sifatdagi belgi esa doimo barqaror hisoblanadi. Sifatdoshning grammatik shakllari zamonlarda turli xil shakllar orqali ifodalanadi. Masalan, o'tgan zamon ma'nosini bildiradigan gan qo'shimchasi va uning variantlari kan, qan. Hozirgi zamon ma'nosini ifodalaydigan ayotgan, yotgan qo'shimchalari. Kelasi zamonni ifodalaydigan adigan, yidigan, ar. Bular uslubiy betaraf qo'shimchalar hisoblansa kelasi zamonga nisbatan, ajagusi, urga qo'shimchalari esa kelasi zamonning uslubiy xoslangan qo'shimchalari deyiladi. Masalan, o'qigan so'zi o'tgan zamonda gan shakli bilan ifodalanadi. O'qiyotgan hozirgi zamonda, o'qiydigan kelasi zamonda, o'qir kelasi zamonda, o'qigusi, o'qur yoki o'qigay kabi holatlar. Endi biz sifatdoshni yuqorida fe'lning sifatga xoslangan shakli deya e'tirof etdik. Demak, sifatdosh fe'lning sifatga xoslangan shakli bo'lsa-da, ammo uning tarkibida bo'lishsizlik shakli yoki nisbat fe'lga xos bo'lgan yoki uning ma'nosida zamon ma'nolari mavjud bo'ladi.
Masalan, bo'lishsizlik shakli o'qigan bola, o'qimagan bola. Yoki o'qilgan kitob, o'qilmagan kitob. O'qilgan kitob birikuvning tarkibida majhul nisbat qo'shimchasi mavjuddir. Sifatdosh shakllari gapda sifatlovchi, aniqlovchi vazifasini bajarib keladi. Agar otlashsa, boshqa barcha gap bo'laklar vazifasini bajarishi mumkin. Masalan, ko'rgan voqealarimni bayon etdim. Ko'rgan voqealarimni bayon etdim gapida sifatlovchi, aniqlovchi vazifasini bajaradi. Ya'ni qaysi voqealarimni? Endi ko'rganlarimni bayon etdim degan birikuvda yoki gapda esa ushbu sifatdosh qo'shimchalari otlashgan holda vositasiz to'ldiruvchi vazifasini bajarib kelmoqda. Fe'lning vazifa shakllaridan ravishdoshga e'tiborimizni qaratamiz. Ravishdosh shakli bu fe'lni ravishga xoslagan shakli hisoblanadi va o'z tarkibida ib, b, a, y, gach, guncha, gancha, gani qo'shimchalarni shakllantiradi. Bu qo'shimchalar ravishdosh shaklini yoki ma'nosini ifodalash bilan birgalikda o'zining tarkibida quyidagi ma'nolarni ifodalaydi. Masalan, ib, a, y qo'shimchalari sabab, holat, payt ma'nosini ifodalashi mumkin. Masalan, kech kirib, barcha daladan qaytdi. Ya'ni kech kirgach barcha daladan qaytdi gapi. Yoki gach guncha qo'shimchalari har doim payt ma'nosini ifodalaydi. Masalan, quyosh chiqquncha biz manzilga yetib boramiz. Qachon manzilga yetib boramiz? Ya'ni payt ma'nosini ifodalayapti. Gancha qo'shimchasi esa doimo holat ma'nosini ifodalaydi. Masalan, u boshini eggancha xonadan chiqib ketdi. Qay holatda chiqib ketdi? Gani qo'shimchasi esa ravishdosh shaklida doimo maqsad ma'nosini ifodalaydi. Masalan, men bu yerga o'qigani keldim. Nima maqsadda keldim? Singari. Demak, ravishdosh fe'l so'z turkumini ravishga xoslar ekan, ravishdosh shakllarining asosiy sintaktik vazifasi holdir. Va ravishdosh shakllari uchun ib, a, y qo'shimchalari bo'lishsizlik holatda ishlatilganda, ular uchun may, mayin, masdan qo'shimchalar qo'llanilishi mumkin. Masalan, o'qib tugatdim. Qay tarzda tugatdim? Yoki bo'lmasa, u bu narsalarni sezmay gapirdi. Qay tarzda gapirdi? Yoki u bu narsalarni sezib gapirdi. Demak, may, mayin, masdan qo'shimchalari ravishdoshning ib, a, y qo'shimchalari uchun bo'lishsizlik shakli hisoblanadi. Gach, guncha, gancha qo'shimchalari uchun esa oddiy ma qo'shimchasi qo'llaniladi. Ammo ravishdoshning gani, ya'ni maqsad ma'nosini ifodalovchi grammatik shakli hech qachon bo'lishsizlik shaklida ishlatilmaydi. Sababi, maqsad ma'nosini ifodalaydigan harakat bu harakatning sodir bo'lishini ifodalaydi. Hech qachon biz maqsad qilib sodir bo'lmaydigan voqea hodisani tanlamaymiz. Demak, fe'llarning vazifa shakllari 4 xil ko'rinishga ega bo'lib, bulardan sof fe'l fe'lni doimo kesim vazifasini bajarishini ta'minlaydi. Qolgan harakat nomi, sifatdosh, ravishdoshlar esa bu fe'llarning, ya'ni fe'l so'z turkumining ega, kesim, to'ldiruvchi, aniqlovchi hol vazifalarini bajarishini ta'minlaydi. Shuning bilan aziz o'quvchilar, fe'l mavzusiga doir bo'lgan bo'lishli bo'lishsizlik fe'llar, ko'makchi fe'li so'z qo'shilmalari, fe'lning vazifa shakllari kabi mavzular o'z nihoyasiga yetdi. Fe'l mavzusiga doir bo'lgan keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.